Lexus 570 diskalari ham, xudo xohlasa, tayyor bo'ldi. 2 kunmi oldin aytganim, diskalar, родной, qora глянцевый bo'lyapti deb. Xudo xohlasa, hozir mashinaga taqamiz. Чётко chiqdi, xudo xohlasa. Bittasi. Hozir to'rtinchisini ham taqib jo'natib yuboramiz. Unga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqib ko'rasizlar, xudo xohlasa, чётко qilib beramiz. Mana bu sifatni ham olib qo'yganmiz. Diskalarni faqat шлифовка qilib berdik. Hozir taqib jo'natib yuboryapmiz. Sirdaryodan kelibdi akamiz. Shundoq шлифовка qildirdi. Lak ham septirmadi даже. Menga срочно kerak edi, bo'ldi, jo'natib yuboryapmiz. Hozir diskasini videoni oxiriga ulaveraman. Mana, akalar, faqat шлифовка qilyapti. Va yengi bilan taqib yuborildi. Bunda lak sepilmadi. Shunaqa qilgan joylari bor ekan.